Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vadovoz desangiz vadovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor. Albatta murojaat qilinglar. Do'stlar, yangi videoda Anjandan ko'rsatyapman sizlarga yangi Damas bilan. Salondan kecha bratishka chiqqan. Necha oyda chiqdi aka bu? 9 oyda. 9 oyda chiqibdi o'rtoqlar. Ko'raverasizlar holatini. Avtomashina yap yangi, ideal. 2023 salondan to'g'ri bozorga haydab kelgan akalarimiz. Mana. Hali do'stlar, biroq kelib yaqinlashib nima ham qilmagan. Aytib o'tilgandek, salon pachka. Ideal holatda. Mana hamma yo'q zavod do'stlar. Yap yangi. Yurgan bitta ko'rsatib qo'yay aka. 46 kilometr. Ko'ryapsizlarmi? 46 kilometr. Damas pachka. Narxini qancha deyapsiz? Charchamayapsizmi aka? Rahmat. Narx qancha? 10400, ozgina o'tib beraman. Kamichi? Acha-pacha o'tib beraman. Aka, necha pullarga? Necha pullarga bitib qoladi? 300 ga beraman. Oxiri 1300. Bo'laveradi. Variant barter. Kelishaveradi nasiya. Do'stlar, nasiyaga ham gaplashamiz ekan. Necha pul berasiz sen nasiyaga? Aka, necha pulga? Bosh to'lov. 6000 puli bo'lsa, do'stlar, 7000 puli bo'lsa, qolganini gaplashamiz, muammo emas. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon nomeringiz 93li. 440 84 21. Mana menga. Mana, radnoylar bemalol mashina, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib, olib keta olasizlar. Murojaat qilaverasizlar, akalar. Akar 2019 yana bitta Damas 1. Ko'rdinglar, mana bunaqangi amerikankacha qilib qo'ygan. Kraska qanaqa? Andijon viloyati Paxtaobod tumaniga uzunligi 3 metr hamda balandligi bo'yi 76 santimetr bo'lgan 4,5 tonnali basseynimizni olib o'rnatdik inshaalloh. Sizlar ham zakaz berishingiz mumkin. O'zbekistonning barcha hududiga inshaalloh yetkazib beramiz. Chet eldan turib to'lov qilish imkoniyatlari bor. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Nariga eshigida istoykasida bor. Ichiga o'tmagan. Do'stlar, ichiga o'tmagan muammo emas. Balonlarimiz bars balon, ko'rayotgan bo'lsanglar, tonirovkalar qilingan salonlar, do'stlar, linonum polik. Mana sizlarga holati, stoykaning ko'rinishi, bar koja, tarpetka, maytafon, afshipka, tonirovkalar qilingan. Bo'laveradi. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Nima gap aka, yurgani 115 000. Motor Motor koробка zo'r. Musta ovoz yo'q, giram ovoz. Musta ovoz yo'q. Hadavoyni gapirmayapsiz, ishi bormi? Ha? Hadavoyda. Yo'q, hadavoylari ham zo'r. Hadavoylari ham do'stlar zo'r. Murojaat qilaverasizlar. Balonlar mana temir metan akalar. Avtomashina ko'rishlar mumkin holatlari, pollarini ham ko'rinish akalar va tomondan ko'rinishlari, tomondan choklari va bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Narx qancha buni aka? Yaqinlashtirib 8200. 8200 akalar baho aytyapmiz yaqinlashtirib. Variantgachi? Qancha beramiz? Bozor qancha qildi? Yo'q, endi aka deb bugun. Telefon nomeringiz 93 250 5001. Bo'laveradi do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz, murojaat qilaverasizlar. Bitta 2022 mana shu eshikni yangi qo'yib qo'ygansizlar. Yurgani qancha buni? Yurgani 28. 28 ming yurgan do'stlar. Balonlarimiz 13 yumshoq balon. Ko'rishlaringiz mumkin holatini. Avtomashina linonim qilingan, poliklari bor. Tayyor aka, yurishtirishiga javob. Texnik holatini so'ramay qo'ray. Dokumentlar joy-joyda. Dokumentlari ham joy-joyda. Texnik holati xudo xolasa yaxshi do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ana sizlarga choklari, stokalarning holati. Sizning chekol patologlarini ham ko'ryapsizlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqaverasizlar va avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishlari.
Dostlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi ki, barcha mashinalarni ko'rsatdi dostlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan dostlar, boshqa mashinalarni carselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz dostlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berish mumkin dostlar. carselon.uz saytiga dostlar, opisaniyada yozyapsizlar, manaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada dostlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi dostlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar dostlar. U yerda 3 ta til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan dostlar bor. 100% ishontirib o'taman dostlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida dostlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda dostlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish hammasini ko'rsatganman dostlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar dostlar. Rahmat hammaga. Mana bunaqangi dostlar tandirovka qilib qo'ygan. Hammaga ehtiyot bo'lib turing. Orqa qulfmi desam bo'ldi, ochildi. Mana radnoylar ko'rdinglar, stoyka, shipka, patolog qismlari. Bu tomondan ko'rinishi do'stlar, ko'ringlar holati va chap tomondan ham ko'rinishlari. Pol cho'kam deganlarga pollarini ko'ringlar. Yaxshi. Murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketinglar. Xo'p. 2022. Puli qancha aka buni? 9500 kami bor. Variant yo'llari. Naqqa sotamiz. Barter bank. Yo, naqqa sotamiz. Bozor qilmadim buni aka. Qilishyapti. Nomaringiz. Bu 33li, 147 30. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Nech pul qildi bozor? 9da o'tib bering. 9 ming bering deyapti, to'g'ri. 9500 kam bor, 22 bitta ishida kraska bor. 28 ming yurgan, hozir nomerga telefon qilasizlar, olib ketaverasizlar. Bosinglar like'larni. Yana bitta do'stlar 2022. Rangi oppoq, baloni 12 buni. O'sha yonlariga tonirovka qilib qo'ygan. Kraska qanaqa aka? Kraskasi toza, polni shumka bo'lgan. Mashina polni shumka, kraskasi toza akalar. Gazlari bor-a? Yurgani 40. 9000 yurgan. Linonim qilingan do'stlar, polglari bor. Chexol bor. Afshipka, patolog do'stlar, verxni bor. Stokarimiz ham mana ko'ryapsizlar holatini. Tomondan ham ko'rinishi, holatlari, eshiklarimiz ham do'stlar afshipkalar qilingan. Balonda mana ko'rinishlari holati. Ukam naqdga ham beraveraman deyapti, variantga ham beraveraman deyapti. Murojaat qilaverasiz. Variant Liboy viloyatiga mi aka? Vodiy, Andijon, Namangan, Farg'ona do'stlar, Qo'qon, Marg'ilon ketilaveradi, muammo emas. Xo'p, texnik holatini so'ramay qo'ring-da. Ovoz pozlar chiqmasa kerak. Temir gazlari bor 65 tali. Patolog ham yani, yurmagan bo'lmasa, deydi, qo'yilmagan mana oxiriki. Aka, naqdki qancha? 10 mingdan o'tib beramiz. 10 ming akalar kam bor. Variantga necha pul bo'lish kerak, necha oyga berasiz? 4 ming, 5 ming puli borga bera olamiz 5-6 oyga. 5 oyga, 6 oyga, 4 ming, 5 ming puli borga do'stlarim berib yuboramiz, murojaat qilib olib ketaverasizlar, telefon qilaverasizlar. 93li? 414. 0444. Bozor necha qildi? 96.5. 9650 ga naqdga bermabdi do'stlar. Qaranglar. Vodiy ichiga 4000 5000 puli borga 22 ni 5-6 oyga berib yuboraman deyar. 22 mashina, shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. 4000 puli borlarga mindirib yuboramiz, murojaat qilaverasizlar aka. Bemalol hozirgi nomerga telefon qilsanglar, mashina qilib batafsil ma'lumot beriladi akalar. Assalomu alaykum. Kraskasi qanaqa? Toza. Kraska toza. Shilingan joyi bor. 2021 do'stlar mana. Jinday ekan chilingan joyim. 2021 balonlarimiz 12. Probega qancha buni? 46000. Dokumentlarga javob. Javob o'zim nomimda. Yurishtirish qanaqa aka? Motor, xadavoy, korobka. Eshitinglar, xudo xolasi kamchiliklar yo'q. Benzin, gaz yuraveradi. Ichlari ham mana do'stlar, afishkalar qilingan. Avtomashinaning stokalarining ko'rinishi hamda magnitofonlarning holati, eshiklarimiz ham mana bunaqa afishkalar qilingan. Gazi bor-a? Eshitinglar do'stlar, yumshoq balon, muammo emas. Mashina kira qilmagan, bog'cha bolalar tashib yurgan mashina edi bu. Aha. Kira qilmagan, to'lka bog'chada yurgan mashina. Gap yo'q. Orqa tomonlari cho'kam deganlarga, mana orqa tomonlaridan ham ko'rinishlari holati. Murojaat qilib aloqaga chiqib, vatandoshlar olib ketaverasizlar. Xo'p, qani deganlarga, mana chok stokalar. Mana bunaqa mashina yo'q qo'lim. Mana qato faqat shu bola tashigan. Tushunarli. Bog'chani kiydi. Ko'ryapsizlar akalar, unaqa kirapirra qilib ezilmagan. Ertamanda kechqurunda to'lka bolalar. Ehtiyot bo'ling. Bolalar tashigan. Puli qancha aka buni? 9 tepasi. Bitishimi? Ha.
9 ni usulda bitishi. Variant qachi? Kredit beramiz. Kredit necha bo'lishi kerak? Nech pul? 3000 puli bo'lsa chiqaradi. 3000 puli borga bank do'stlar qilib bersak bo'ladi. Nomeringiz? 94-110-77-67. Valla aka bozoringiz bo'lsin. Hamma qishloqlarda bizdan qilishyapti. Yaxshi. Hurmatli do'stlar, davom etamiz 2015-16. Ko'ringlar, kraska qanaqa aka? Chaqa-chuqa kraskalari bor, linonim qilingan do'stlar. Eshiklarimiz ko'ryapsizlar, ichki salonlarning ko'rinishi, afshipkalar qilingan, bu tomondan ham ko'rinishlari. Salon ukam deganlarga 205 ming yurgan, barlar ko'rindi. Aka, motor, xadavoy, korobka. Mos qanaqa? Musta ovozi bor, qolgan hammasi zo'r do'stlar. Stogarimizni ham ko'ryapsizlar holatini, tomondan ko'rinishlari, ichki holatlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz. Va avtomashina mana sizlarga balonlarimiz ko'rinishi. Temir metallari 65 talik. Qayerdagi mashina aka? Fortumni mashinasi do'stlar, telefon qilib olib ketamiz. Mana sizlarga tepa tomondan, chap tomondan salonlarimiz holati. Puli qancha aka? 7200 ozgina kam bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqd. Naqdga. Barter? Barter bor, deyo. Bozor qancha qildi aka buni? Do'stlar, buni hali bozor qilgan yo'q, birinchi bozori. Telefon qilsanglar, xudo xolasi kamini qilib beramiz. Bu ham sizdan. Nargi yili necha aka? 19. U 19. Kraskasi tozami? Top toza. Balon 13. Yurgani qancha buni? 110 ming yurgan. Buni narxi necha pul deyapsiz? 8000 700 kami bor. 2019. 19 dediz-a? 19. Kamchiligi yo'q buning ham. Yurish turishlari yaxshi. Mo'stlari yaxshimi? Mo'stlari ham do'stlari yaxshi. Ichlariga ham o'sha chexol, pexol hamma yo'q qilib chiroyli qilib qo'yibdi. 110 ming yurgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mejgar pultlari ham bor, center zamok, avtomashina. Murojaat qilib olib ketaveramiz do'stlar. Hozirgi telefon nomerga telefon qilasizlar aka, yaxshilab yozib oling. Xohlang buni oling, xohlang buni oling. Xudo xolasa chiroyli qilib ham narxlarni kelishtirib beraman deya. Ko'ngil to'q qilib bitta telefon qilasizlar, narxini kelishaveramiz. Nomer hozirga aka. Barter bormi toychoqlarga barter? Devo bo'lsa plusminusini gaplashamiz. Sog' bo'ling aka. 2006 do'stlar, antikvaridan Damas 1ni o'g'il bolasidan bom ukam, demir. Kerak bo'lsa Damas 2ga oldiga o'tadigan deganlarga mana do'stlar. Damas 1ni ko'pchilik biladi, tortish qanaqa, yurish turish qanaqa, kraskasi qanaqa buni? Pechat. Yurganichi? 198. 198 ming yurgan do'stlar. Balonlar 12, 65 talik temir gazi bor. Zapas balon do'stlar, damkrat, kuluch, kalpay, malpay, aptechka. Pollar mana sizlarga. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Choklari do'stlar degan aytganlari. Tomondan ko'rinish choklari. Endi chiqarib qo'yamiz-da, amak. O'zingiz ham reklama qo'yaramiz shekilli endi. Nimaga? Ey, ishlayapman-ku. Ichini qo'yinglar do'stlar, mana salonlarini ko'ringlar. Rullarini ko'ringlar. Xullas, ko'raverasizlar. 198 ming yurgan ekan avtomashina. Bu aka narx qancha buni? 5800 kam bor. Variantga berasizmi? Barterchi? Barterga bera olmaymiz, variantga bera olmaymiz, to'lka naqdga. Bozor qancha qildi buni? Telefon nomeringiz? 88. 161. 37-47. Do'stlar, 5800 kam bor. Bozor jiyan 5000 qildi, bermadim deyapti. Hozir tugatib qo'yaman uni. Niyat qilganlar bo'lsa, Damas 1 minaman deganlarga mana ideal holatda. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki da reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz, do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga rahmat qilinglar. Like deb bosinglar. Otegisi anchadan beri ko'rsatmadim. Bir marta Qo'qondan keyin ko'rsatdim. Mana Anjonga ham kelgan, telefon qilaverasizlar. Yes, uchun mana Hojakan o'zi ham xaridor, olib ketsanglar, olib ketib qoladi. So'rami? Murojaat qilaverasizlar hozirgi nomerga kelar. Ha, bo'ladi. Mana sizkimi? Nechchi yil? Kelishib olaylik, o'g'lim. Hojaka siz bilan. Biz obunachilar telefon qilsa,
Çıralı kıp yerin. Moşun yıkılı be. Numalar bilen, skitkeler bilen. Kaltak ne kadar bunu? Top tozu. Yürgeni çi? Yürgeni kança? Dostlar, kraskası toza diye yaptı. Yürgeni hazır, korsat hemen. Balonlarımız 13. 589.000. Dokümanlarga cevap. Ha, dokümanlar. 500.000 yürgen avtomaşine, 589.000 sidiyeniye, çihol, patalog, afşipke, stokyar kuru yapsa, tanrofkar kılınge. Balonlarımızdan hanaslarga, korunuşlara, temir metalları bu. Avtomaşine, orka tamamından korunuş halatları. Dostlar, benim oğlum murazat klaslar. Hoop. Bu tamamından hemen korunuşu, stokyar, afşipke, patalog kısımları. Onları ne bana koyuyorsun? Egesine koşup koyuyorsun. Onları. O sarı oturmadı. Değil mi? Onun var orada kılıyor aslında. Haa kanalda özünü ki kovaldı hoca ki. Bas yani özgü yapıyor. Ne için bunlar? Gelişim beni aramız 5000 atrafını veren. 5000 atrafını biraz. Variant keyen vereyim variant ki. Yoktu biraz. Kan akeyen. Ne için pulu borgi? 2000 pulu borgi. Ne için oge biraz? 2000 pulu borge, 2 yılge dostlar bir oramen diye attı telefon kurası. Namangan Farg'ona ketaveram? Tolki anca. Tolki Andijonda o'ziga murojaat qilib olib ketaverasizlar. Telefon nomeringiz? Uvadalarni ham yaxshi ko'raman, bersam bo'ladimi? Keyin pul vaqt qilmasa olib borib berish nima qilish kerak-a? To'g'ri, to'g'ri gapingiz. Hamma insonlarni yaxshi ko'raman. Bergimiz kerak, lekin Hoca ki mu? Hoca ki? Halk orası da salonga, şut, maşına gariyesi topşırış 2024 yılda açar atken diye yaptı. Siz neme fikir bildiriyorsunuz çünkü? Bilmiyorsunuz. Demi açıp gelinim yine tezir o salonda açsa narhlar hem düşer mi dediğim ben de? Narhlar hem hoca, rica balat mı? Az bana tüşbür de tüşbür yap. İlk bir yerde sebebi yap. Yani ne kadar? Böyle öyle. O dehtonla kıymet et yap. Ona bir yerde. Şu şu. Biz oradan olup oradan satamız. Dehkonlar sizlerden şu sürüyüp gitti ama. Haa, Ayşe salon diye boyunca hemen dehkonlar olup sahne bir yılda 2000 dolar koştu atıyor. Haa. Biz bir sürümden koşuyoruz. Lekin hoz damazdaki 3000 bu gitti ya. 30 yıl bir yılda bence bu adı. Lekin her bitti yani salonun damazmaz hiç kanak boyunca ama yiyemez. Ne gibi ama yiyemez? Ne kadar hemen onu alıp pulumuz verip koyup oturamayan mıydı kaç engele? Ya yan baktım. Onu dehkonlar verip koyup yürasaya var gence geliyor. Çekene 2000 tepede koştu atıyor. Ana. Hiç kayası maşine burası salonda maşine almıyor. Haa, hemen dehkonlu maşine aslında. Dehkonlu o da şey, narf köter oraya uzunları. Komentar edin, yomonlu ekkenler hem dehkonlardı. Anası. Narf kımmat, tuda kımmat bu sen uçur götürüşü var salonda. Haa. Aşılar mesela oluyordu mu, 7900 yolu ekken mesela 86 milyon ekken. 90 milyon ekken sonuçta. Haa. 100 milyon, 115 milyon ekken satıyor. Haa. Haa, ne kadar kadar yatılıyor işte. Doğru, doğru. Maşine buruşlar yomonlu uğradı, özü götür uğradı. Maşine buruşlar yolundan yapırmaydı. Haa. Vallahi. Mesela 5 milyon olmasa 5100 satayım ha. Haa. Kartoşka satayım odan 10 milyon pulu olsa, bir tane kartoşka olsa 200 ton koyuyor yani 13 milyon pulu oluyor. Haa biz 100 milyon pulu olmasa 1 milyon toplamız. Böyle uğradı. Numarayı zaten koyun ahırıda. 9 Aha. 781, 90, 69. Ne konularda maşinemi sop koyarız? Ne konularda olsa ulanıyor bu sefer. Ha. Bo'lsa ham olaman, chunki murojaat qilaman. Stalbaga yetib olgan bo'lsa ham olaverasiz, qiziq. Yetib yorib ketgan. Faqat insoblisizdan, ha? Bo'ldi. Bemalol telefon qilaverasiz. Buni yili necha ekan? 2009. Kraskasichi. Qimmat ata kraskasi. Bo'ldi. Yurgani qancha buni, aka? O'zini ham, o'zini ham olib qo'ydi. 560 mingda do'stlar qatib qolgan. Aka, nima kamchilik bor? Kamini gapiring buni. Motor, hadavoy, mos Boz, karotka, hadavoy, motor zor. Muz tovaz vardır. Muz tovaz vardır. Cevap, muz tovaz. Benzin gaz yürüyor ama ki. Ana, dostlar görürler halatı. Ake benzin gaz. Benzin gaz yürüyor ama. Gaz da olma, gaz yürüyor ama benzin bilmem. Kışta ne mi akıldınız kışta? Yutarı koyduz mu? Ana dostlar. Kırıklar. Halatını, mutamanını, görmüşleri. Hiç kısa onlarımız. Muradır, kılır basar. Ballar gana kabağı ki. Dostlar, gapirsa gap ko'p xullas salon haqida. Mana ko'rinishi charchamayapsizlarmi? Balonlari, do'stlar, pollarini ko'ringlar, holatini shunga qilingan va bu tomonga qo'yishgan. Ha, hozir aka, nechpul buni narxi? 4700 o'zmoqdan. Kraskasi qanaqa dedingiz buni? Polni dedingiz-ham? Variantga berasizmi? Yo'q, bankda. Bozor qancha qildi buni aka? 4700 qilishdi.
4200 ozmas yurib qolsa ustiga beramiz. Variant nomer. Telefon nomeri 93 255 25 00. Bu yo'llarga bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Nima gap aka? Suvlarni ichib yotibsiz, sana do'stlar. Suvlarni reklama qilib beraman, nimani reklama qilib. Qarang aka, hozirmi bozorda xalq orasida fikr yuribdi-da endi. GM monopoliya 2024 yılda boshlayotgan short berishdi, 2023 short berilmayotgan deb mish-mish yuribdi. Shunga siz o'zingiz shaxsiy fikringiz, nima fikr bildirasiz? Short beriladi, odamlar gapiraveradi-da uni. Mish-mish deysizmi buni? Qanishda mish-mishda. Nima maslahat berasiz? Pulni bosib turaversinmi yoki bozorga kelaversinmi? Pulni ko'pana bosirmasdan shabadalarni taypag'izni olib tursin-da ular. Bo'laveradi aka, gap yo'q. Sondiqdan olsin, ko'pana bosib ketmas u dollarlar. Gap yo'q. Hojaga bir narsa qilib qo'ying, hojaga. 2016 bor. Bo'ldi. Hamma o'zini dardi deb qo'ying. Ye, aka salom. Aytgani bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Qaysi biri aka? 2012 bor, 2016 bor. Hop, nechi pul deyapsiz 16 ni? 16 ni top-toza. Mana shu yerda rixtovkasi bor, ko'rsatib qo'ying mash bir. Mana shu do'stlar, rixtovka qolgan joyi top-toza. Hop, yurganichi? Yurgani ham kilometrni o'z ko'rsating hozir mana. Yurgani do'stlar 107000 ekan, ko'rayotgan bo'lsanglar. 107000 mi o'zi? Ha, to'g'ri. 107000 afishkar qilingan avtomashina. Narxi qancha buni? 7700 deyapman, kamini yana qilib beraman. 7 ni pastda minarmonga ketdim. Yo'q, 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 bo'lmaydimi? Variantchi, variant. Variantki ishonchli odam bo'lsa beramiz, yaxshi inson. Necha puli borga berasiz? Kami 5 bo'lsin. Kami 5 bo'lsin. Buchi? Bu 2012-yil. Xo'p. Kraskasi qanaqa buni? Bu kraskasi bor o'mi? Kaltagichi. Kaltagichi, kaltagi. Qattiq kaltagi yo'q. Qattiq kaltagi yo'q. Bo'laveradi. Puli qancha buni? Buni 5700 kamini qilib beramiz. Do'stlar, 5700 kami bor, chiroyli qilib beramiz. Variantga necha pulga chiqadi bu? Bunga hech bo'lmasa, bunga ham to'r olish kerak-da, 3400. Bo'laveradi. Do'stlar, 91li 601-95-02 murojaat qilaverasizlar. Udamasam, budamasam, bemalol telefon qilsanglar. Variantga maslahatini qilamiz, naqd arzonroq beramiz, ko'ngil to'q qilib murojaat qilib olib ketaverasizlar.